Bermasangiz berib qo'ying, nega tushirmang meni? Mana tushirmang meni. Bunga haqingiz yo'q. Telefonni qo'y. Tushirmang lekin Mirza. Aka telefonni. Tushirishga haqingiz bilasizmi sizda? Hey, telefonni ber. Mahalla chaqirib qo'y, qo'y yubor. Qo'y yubor. Qo'y yubor telefonni. Qo'y yubor. Tushirishga Mirza, kelishib olaymi mayli? Nima ketsangiz, nima ketaman. Buni o'chirib qo'ying. Buni o'chiraman, bering. Gaplashib olaylik. Gaplashib mana mahalla chaqiring. Assalomu alaykum hamma-hammaga. Sizlar bularda meni kanalim orqali yana Turdi Mirzali kanali. Qishloq sanatasi gruppasida xush kelibsizlar. Barchalaringizni mana shunday lavhalarni e'tiborga sog'lig'ingiz mana. Surxondaryo viloyati 6-soy tumanining Qarli mahallasida joylashgan mana ko'chalarda ahvol mana. It yurmaydi bu ko'chadan, qo'pol bo'lsa ham. Bizi farzandlarimiz ushbu yo'llarda maktabga bor mana. Barcha ko'rsin buni. Mana Qarli mahallasining ahvoli ko'chalarda mana. Barcha ko'rishni xohlaymiz. Mana shahar tempiga o'tgan. Otdik allasida soliq to'laymiz. Lemunga birinta mutasaddi tashkil idora borki, hech qanday bir chora ko'rib, yo'lda ahvolini to'g'irlab beradigan. Ya'ni Obod mahallaga tushgan. Mana ko'chaning ahvoli. Ko'chada yurayotgan insonlarning ahvolini qarang mana. Yo'l topolmaydi qarishdi. Bir oddiy devorning tagidan o'tadi. Mana ahval. Mana kim chora ko'radi? Mana istalbalarning ahvoli, mana Obod mahallaniki mana. Barcha ko'rsin buni. Dunyo ko'rish kerak, jahon ko'rish kerak. Bizdagi rahbarlar yo'lni qayta ta'minlash tashkilot mutasaddilari issiqqina kirslarga o'tirib olib turib, ko'tini isitib, xalqni nima bo'layotganidan ahvolimdan qiziqmay, mana shunday sharoitlarda kun ko'rayapti mana. Elektrosiyet, mana istalbalarni qarang mana. Bular faqat Obod mahalla deb nom olganligi bo'ldi. Mana. Mana ko'chaning ahvoli. Bizning xalqimiz mana shuda o'tib ketadi mana ahvol. Mana. Mana. Qarli mahallasi fuqarolarini kelib toza hudud xodimlari qo'yib qo'ymay pul berasan, to'laysan deb mana musorlar yotishi mana. Mana musorlar. Mana. Pandemiya, kasallik, virus qayerdan qayapti? Mana musorlardan tarqayapti mana. Toza hudud tashkilot mutasaddi birontasini qaramaydi, inobatga bo'lmaydi. Har dushanba kuni Qarli mahallasi kelatdagin biz keldik deb xuddi to'yga aytgandek xalqqa aytib ketadi mana. Mana ko'chaning ahvoli. Mana. Mana farzandlar maktabga boraladi. Na odamlar ishiga boraladi mana. Yuradigan yo'l yo'q. Qayerda o'tishni bilmaydi mana. Mana. Mana ko'chaning ahvoli. Yo'lni qayta ta'mirlash tashkilot mutasaddi idoralari issiqqina isturga kirislib o'tirib, ko'tini isitishni o'ylaydi. Xalqni o'ylamaydi. Mana. Ko'chalar mana. Hech kim shug'ullanmaydi bundan. Na mahalla raisi Erkin Karimov. Na yo'l qurish tashkiloti mana ki ahvol. Mana ko'chalarimizda ahvoli mana. Yurib bo'lmaydi. Mana ahvol. Mana zamonda elektrosiyet tashkiloti tomonidan yo'nalish qilamiz mana. Xalqqa kelgan katta to'k mana. Aholi mana shu yog'ochni qo'yib, shundan foydalanib, uydagi yong'in chiroqlarini yoqib foydalanyapti mana. Mahalla raisiga bir necha bir og'zaki murojaat qilinganda, texnika topib borasizlar, sizlarga istalba beraman deb, mana shu aholi yashaydigan necha marta bordi, hech qanday o'zgarish bo'lmadi mana. Erta bir shamol bo'lsa, hozirgi vaziyatda qish, buni hammamiz bilamiz. Ya qattiq qor yog'ib, ya muzlashib, ya qattiq shamol kelganda, bu istalba ovnab ketsa, mana
ertaga necha kishining hayotiga zom bo'la bu tuyuk. Bu tilsiz yov degan narsa. To'g'rimi? Nima uchun elektrist xodimlar bilan shug'ullanmaydi, qaramaydi, kelmaydi, bilmaydi. Faqat bularni oylik olib, bola chaqasini boqish uchun, o'zining manfaati uchun yashayaptimi? Ya davlat shunga oylik berib o'tiribdi bularga. Hamma tomon onlayn uchirib qo'yilgan bo'lsa, 1 so'm qarz bo'lsa, birinta fuqaroni 3 kun 4 kun o'barib to'lamasa, uyini majbur ijro bosadi. Mana. Mahallatlar bezar qilarki, pulingni to'ladi mana. Yana shahar tempiga o'tgan. Mana ahvol. Oltinsoy tumani Qarli mahallasining ahvolini ko'ringlar mana aka.